Assalomu alaykum, Xormay aka. Assalomu alaykum, keling. Asal chetda sotiladimi? Asal bormi? Bor, bor, keling. Qanaqa asallar bor aka bu? Bu mayskisi bor, o'tgangisi bor, buyilgisi bor. Aha. Bu narxlarini? Narxlari 65 ming, 50 ming, 55 ming shunaqa. Ha, bu qanaqa narxligi? Mayskisi. Mayskisi. Bu qanaqa 1-2 kilosi deymi? Kilosi, ha, kilosi. 65 ming bu. Mayskisi? Ha, mayskisi. Ha, bu chi? Bu yana buyilgi mayskisi. Bu ichiga arlar kirib ketibdi. Aha. Yana qanaqa asalni turlari bor aka? Asalni turlari ko'p. 4 xil, 5 xil asallar bor. Mana ham o'tgandagi eski asallar. Eski asal. Va buni kilosi qancha? Yo, o'sha 60 ming bu. Aha. Asallarlar yuribdi mana. Yana shunaqa charsi saqichlari bo'ladi-ku aka, u saqichlarini mana, uyasi bilan. Uyasi bilan tayyor. Bu idish sotiladi-da, idish, nechta idish? 40 ming. Qishin yozin chetdasiz aka. Ha, bu adres qana joyda aka? Bu bu adres 26-gidan o'tgandan keyin ham 5 kunga yetmasdan. Bizga 5 kunga yetmasdan. Ha, assalomu alaykum. Shaxsan foydasi bor aka asal.